Ve do'stim, shoshmay turing, bormisiz, ishlaringiz bo'lyaptimi, jigar? Mana O'zbekistonning yangi oilaviy biznes. Oqqan ishlab chiqarish apparat sotiladi. Kuniga 1 tonna va 500 kilodan, kami 1 tonna yo 500 kilo atrofida chiqaradi. Kimga shunaqa stanoklar kerak bo'lsa, oqqan ishlab chiqarish apparat sotiladi. O'zbekistonning xohlagan yerlariga, O'rta Osiyoning xohlagan yerlariga kelishilgan holatda доставка larimiz bor. Maydasi 1,5 dan tortib 25-30 ga qilib beraveramiz. Yuraylik desangiz, yurayligini xohlagan штук idan, xohlagan sanaqidan qilib beraveramiz. Men Andijondan Nodirbek Hakimov, alhamdulillah, Allohga shukur. Mana bugun Xorazmni Gurlanga chiqaryapmiz. Kimga shunaqa stanoklar kerak bo'lsa, reklamamizdagi nomerlarni yozib qo'yganmiz. Shu to'g'rimi? Nomerlarni bizniki. Nodirbek Hakimov desangiz, aka, Andijonda Nodirbek Hakimov, kimga stanoklar kerak bo'lsa, Xudo xohlasa bor. Bemalol behijolat yetkazib olib boramiz, o'rnatamiz, yurgizamiz. Naqd pulga, plastikka, перечисление ga shartnoma asosida ham savdo qilamiz. Pul o'tkazish yo'nalishi bo'yicha savdo qilamiz. Akalar, yaxshi kunda ko'rishguncha, Xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Aka, mana yurgizyapmiz. Yurgizing. 380 ga mana aka bemalol yuryapti aka mana. 380 mana. Oyog'i 380 aka mana. Yuryapti, ko'rib oling aka. Mana. 380 ga yuryapti. Bo'ldi aka, o'chira oling. Assalomu alaykum aka, mana Xudo xohlasa mana 380 ga yurdi, mana ko'rib oldingiz aka, mana 380 ga yurdi. Mana qopqoqlarimiz, mana oladigan suradiganlarimiz, mana aka. Mana chiqib ko'rsatamiz inshaalloh, Xudo xohlasa. Mana stanoklarimiz bor. Kimga shunaqa stanoklar kerak bo'lsa, Xudo xohlasa reklamamiz tagiga yozib qo'yamiz. Mana reklamamiz tagiga bemalol yozib qo'yamiz. Murojaat uchun telefon qilaveradi. Qilaverasizlar mana akalar mana. Xudo xohlasa bemalol behijolat. Aytgan yeringlarga O'zbekiston bo'yicha xohlagan yerlarga, O'rta Osiyoning xohlagan yerlariga kelishilgan holatda доставка lar bor. Akalar, yaxshi kunda ko'rishguncha akalar. Aka, keldik mana. Mana mashina ekan. Ko'ring. Mana. Mana. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, siz? Bor. Salom, sizmisiz mana? Mana shu aka, siz borasizmi? Ha? Siz ham borasiz? Yo'q, bu. Ha. Siz borasiz? Ha, bo'ldi. Ha, bo'ldi, aka, keldilar. Mana. Aka, mana. Hozir aynan hozir yuklab bo'lgasi boshlaydi, mashinaga Og'a, yomon съёмка qildingiz-ku. Съёмка qilib jo'natib yuboring deyapti-da. Shuning uchun. Bo'ldi. Menga men emas, ana shu o'zlari aytishyapti aka. Mana akalar, tashlab keldik. Mana sog' salomat kelib oldik. Xorazmda Pitaga keldik mana. Xudo xohlasa Gullanib ketyapti. Mana shunaqa olib boradi. Xudo xohlasa inshaalloh.